O'simliklarni o'sishini va hosilni katta, daromadli bo'lishini ta'minlaydigan o'g'it qaysi, bilasizmi? Hozirning o'zida biz professional agronomdan aynan o'simliklarni rivojini ta'minlaydigan aminokislota va organik moddalar bilan boyitilgan Prosit o'g'itining natijasi haqida real fikrni eshitishimiz mumkin bo'ladi. Diqqat bilan tinglang. Agronom mutaxassisimiz aka bizni suspenziyalarimizdan sepgan Shams Agrodan. Hozirgi kunda mana paxtani holati yaxshi. Hozir ikkinchi marta ishladik. Hasharotdan toza, xudo xohlasa. Ikki marta bizni suspenziyalarimiz bilan ishladi. Hasharotlarni ham yo'qotdi mana. Agar sizga ham haqiqiy natija beradigan va Turkiya sifatida ishlab chiqarilgan o'g'itlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Shams Agro korxonasi sizning xizmatingizda. Hoziroq professional agronom bilan bog'laning va bepul maslahat oling. Buning uchun esa quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.